Assalomu alaykum hammaga. Demak, bugundan boshlab biz Revit arxitektura darslarimizni boshlaymiz. BIM Consulting tomonidan olib borilayotgan ushbu darslarimizda mana bu obyekt tanlangan, ko'rishlar mumkin. To'liq yakunlangan obyekt. Obyektimizda barcha qismlari ishlab chiqarilgan, ko'rishlar mumkin. Bir nechta listlarimiz ham bor. Tak mana рабочий данные, общий данные. Mana ushbu kursimizda ham biz xuddi shu proyektni qaytadan noldan ishlab chiqamiz. Barchaga tushunarli bo'lishi uchun bitta obyekt tanlaganmiz. Bu arxitektura kursi. Bundan tashqari bizda Revitda konstruksiya kurslari ham mavjud. Ularni ham alohida xuddi shu dars asnosida yozib olinyapti va отопление ventilyatsiya tizimlari uchun, kanalizatsiya tizimlari, elektrika va stomatologiya tizimlari uchun ham xuddi shu proyekt tanlangan va bu ham mutlaqo tekin o'zimizning saytimizdan bemalol ko'rishlar mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda mana ko'rishlar mumkin общий данные, kladishniy planlar berilgan. Mana birinchi qavat chizmalari, ikkinchi qavat chizmalari, o'lcham qo'yilgan bellarimiz, uchinchi qavat chizmalari 4, 5, 5 dan 10 qavatgacha bir xil ketgan, tipovoy ketgan bu obyektimiz. Kuruli qismimiz berilgan alohida. Markirovочный variantimiz bor. Общий vidimiz berilgan. Mana. Tak, razrezlari, 3D razrezda qanaqaligini ko'rishlar mumkin obyektimizni. Tonkiy liniya qo'yadigan bo'lsak, mana ichki daji plintuslari, отделка patolog qismlarigacha modellashtirib chiqarilgan. Mana ko'rishlar mumkin. Yaxshigina murakkab obyekt, o'ziga yarasha qiyinchiligi anchagina ko'p. Va buni eng qiziq tomonlaridan biri pastki qismi parkovkasi bor va o'rvenlari ham anchagina o'ynagan. Shu qismlarda ham yaxshigina murakkab qismlarni ko'rishlari mumkin, yaxshigina o'tib olsa. Itak, bu darslarimizni ko'rish uchun albatta o'sha saytimizning o'zidan ko'rib borasizlar. Telegramda bunga havola qoldiramiz. Ketma-ketlik bo'yicha darslarimizni ko'rib borishlari mumkin. Har kuni yangi darslarimizni yuklab boramiz shu obyekt bo'yicha. Markirovочный planlarimiz tepli to'ldirilgan, markirovочный planda alohida eksplikatsiya помещения berilgan. Pastda условия обозначения qoldirganmiz. Mana marka помещениemiz. Tak, mana davomi 22-listga keldik. 23-list. Bu ham bolalar studentimizning ishi. Shuni ham o'zimiz original fayli ham bor buni. Ya'ni bu real obyekt, Revit Architect kompaniyasi tegishli loyiha. Bundan tashqari biz buni o'zgartirganmiz va yana ba'zi qismlarini. Buni mana o'zimizdagi offline kursda malaka oshirish uchun kelgan ofisimizga tashrif buyurgan studentlarimizdan biri buni noldan ishlab chiqqan. Taxminan 1,5 oy vaqt ketdi. 1,5 oyda noldan mana shu natijaga chiqishdi. Ko'rishlar mumkin. Agar onlayn emas, offline o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizga telefon qilishingiz mumkin, bog'lanishingiz mumkin. Mana shu darajada va bundan yuqori natijalarga erishmoqchi bo'lsangiz, bizning ofisimizga kelib, 2 oydan 3 oygacha bo'lgan vaqtda programmani, sistemani, BIM texnologiyasini noldan o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Arxitektura, konstruksiya va boshqa razdellar bo'yicha ham darslarimiz mavjud. Undan tashqari biz loyiha tashkilotlariga ham BIM ni joriy qilib beramiz. To'liq BIM texnologiyasini o'qitib ham beramiz. Fasad chizmalariga keldik, ko'rishlar mumkin. Fasad, bitta pastda hisob kitoblari ham berilgan, undan tashqari alohida. Tak, fasad qolgan qismlari. Yana biroz pastga tushamiz. Mana keyingi tomonlarimiz. Xullas, mana 44 ta list bo'lgan shu obyektimizda. Kichkina obyekt, lekin 44 ta list bo'lgan. Tak, yana tushamiz. Bu sizni ishlashingizga, detalizatsiyaga bog'liq. Ya'ni listlar soni ko'payib ketishi mumkin. Odatda biz kichkina list emas, eng kamida odatda A2 dan foydalanamiz ko'p holatlarda. Bo'lmasa, standartli shunaqa uzun listlar ham albatta bo'ladi. Tak, listensiya qismlarimiz. Liftning hisob kitoblari ham albatta bor. Buni ko'rishlari mumkin. 3D'si, razrezlari, planda ko'rinishi va ma'lumotlari zakaz berish uchun albatta. Mana krilso qismimiz. Mana krilso berilgan. Buni ham hisob kitoblari bor pastida. Bu suv trubalari bo'yicha tomda yig'iladigan suvlarni chiqib ketishini ko'rsatganmiz. Bitta ham hisob kitoblari bor. Parkovka qismimiz ana murakkab degandim sizlarga. Shunaqa
baland past ko'tarilgan tochkalari bor. Biroz murakkabroq bo'ladi, ishlab chiqarilgan. Utepleniya qilingan qismlarimiz. Buni ham ob'yomlari berilgan alohida. Keyin отделка помещения. Mana отделка помещения berilgan bo'lib ko'rishlari mumkin. Eksplikatsiya pol berilgan alohida. Eksplikatsiya pol. Mana bu yerda rasm ko'rinmayapti. Просто bunda rasmi bor. Faqat bu spesifikatsiyani mana bu qismdan PNG'larni ko'rsatib qo'ysanglar bo'ldi. Ya'ni boshqa kompyuter o'tganda rasm ko'rinmay qoladi. Xuddi shuni faqat JPEG yoki PNG qaytadan ko'rsatilsa bo'ldi. Ko'rishlari mumkin. Xuddi shu obyektni o'zi mana noldan ishlangan. Biz ham mana shu kursimizni mobaynida xuddi shu obyekt asosida boramiz va shu obyektni o'zini noldan modellashtiramiz va listlarga ketma-ketlik bo'yicha terib boramiz. Unda bolalar, sizlar bilan keyingi darsda obyektimizni modellashtirishni boshlaymiz. Hozircha stop.